hurmatli aziz talabalar. Bugun biz sizlar bilan ona tili o'qitish metodikasi fanini ko'rib chiqamiz. Fanimizdan bugungi mavzumiz savod o'rgatish metodikasining maqsad va vazifalari deb nomlanadi. Mavzuni yoritishda biz quyidagi rejalardan foydalanamiz. O'zbek tilining tovush tuzilishi va grafikasi, o'qish va yozish nutq faoliyatining turi, savod o'rgatish metodlarining qiyosiy tanqidiy tahlil rejalarini ko'rib o'tamiz. Mavzuni yoritishda biz asosan quyidagi adabiyotlar bilan tanishamiz. Eng asosiy darsligimiz Karima Husinovaning ona tili o'qish metodikasi hamda umumiy o'rta maktablar 1-sinflari uchun Rohatoy Safarova boshchiligida nashrga berilgan kitobimiz, ya'ni alifbek kitobidan foydalanamiz. O'qish va yozish nutq faoliyatining asosiy tur bo'lib hisoblanadi. Maktabda o'qitish asosan elementar o'qish va yozishga o'rgatishdan boshlanadi. Alifbega asoslangan holda qisqa vaqt ichida biz o'quvchiga ham o'qish ham yozish sirlarini o'rgatamiz. Ya'ni o'qish va yozish ko'nikmasini shakllantiramiz. Bu jarayon juda mushkul va qiyin jarayon bo'lib hisoblanadi. Savod o'rgatish davrida o'qish va yozish harakatini maqsadga muvofiq ravishda bajara olish o'qish yozish ko'nikmasi deyiladi. Biz o'quvchiga beradigan bilimlarimiz asta-sekin ko'nikmaga aylanib, keyingi yuqori sinflarda malakaga aylanib boradi. Bu ko'nikma bilimni talab qiladi, chunki har qanday ko'nikma bilimsiz shakllanmaydi. Bilim ko'nikmaga aylanmagan bo'lishi mumkin. Masalan, bolaga oddiy bitta O harfini o'tayotganimizda uni yozish O harfini yozishda elementlarga asosiy yordamchi chiziqlarda qanday yozish, ruchkani ushlash, daftarni qay tartibda qo'yish, partaga qanday o'tirish kabi holatlarni o'rgatib borishimiz kerak bo'ladi. Yozish ko'nikmasini hosil qilish uchun boshqa faoliyat turlari, ya'ni yozish jarayonida aytganimizdek, daftarni qiya qo'yish, oyoq qanday o'tirish, gardan qanday tutish holatlariga e'tibor qilib o'quvchiga o'rgatishimiz kerak bo'ladi. O'qish va yozish ko'nikmasi takomillashtira borib, u malakaga aylanadi. Malakaning shakllanishi uchun bir faoliyat bir necha bora takrorlanishi lozim bo'ladi. Yozish malakasi o'quvchi ruchkani qanday ushlashi, qanday yurgis shaqida o'ylab o'tirmay, so'z gaplarni yoza boshlaydi. Demak, o'qish va yozish malakasi harakatining o'ylamay o'tirmay amalga oshishi asosida avtomatlashish darajasiga yetib boradi. Biz o'quvchiga savod o'rgatish davrida o'qish bilan birga yozuvni ham parallel tarzda olib boramiz. Bizning savod o'rgatish davri bu analitik sintetik tovush metodiga asoslangan. Ya'ni bu metod 1905-yilda Ushensk tomonidan bizga olib kirilgan. Hozirgi kunda bu metod ancha takomillashib bizgacha yetib keldi. O'zbek tili yozuvi bu tovush yozuvi, ya'ni fonematik yozuvdir. Har bir tovush uchun, har bir fonema uchun maxsus grafik shakl, ya'ni harf bor. Yozuvda aksincha tovushlar harflarga aylantiriladi. Analitik sintetik metodning asosiy vazifalaridan biri shuki, biz o'quvchilarga har bitta gapni bo'laklarga, qismlarga ajratamiz. Gapni so'zga, so'zni bo'g'inga, bo'g'inni harfga ajratib o'rgatib boramiz. O'qish ham, yozish ham murakkab nutq faoliyati hisoblanadi. Bu jarayonda kichik yoshdagi o'quvchidan iroda, aql, hatto jismoniy harakatni ham talab qiladi. Kichik yoshdagi o'quvchini o'qishga o'rgatishda quyidagi kamchiliklar kuzatilib boradi. Birinchidan, bola o'qish paytida bitta harfni ko'radi. Uni bilish uchun u rasmni yodga olish kerak bo'ladi. Misol qilib aytganda, barg so'zini o'qiyotganda o'quvchi B'ni ko'radi, A esdan chiqib qoladi. U A'ni xotirasiga, ya'ni o'sha A'da o'tilgan rasmni o'ylab turib, ikkalasini qo'shish kerak bo'ladi. Bu juda murakkab. A'ni yodga olganida B esdan chiqib qolishi mumkin o'quvchini. Shu vaqtda o'qituvchi sabr-toqat bilan o'quvchini tinglashi kerak, toki o'quvchi o'sha rasmlarni jamlashtirib, barg so'zini keltirib chiqargunicha. Ikkinchisi, ko'pincha bola o'qiyotgan qatorini yo'qotib qo'yish hollari ham kuzatiladi. Bunda yana harfni, bo'g'inni, so'zni qayta o'qishiga to'g'ri keladi. O'quvchining diqqati kengaygan sari bo'g'in va so'zni butunligicha idrok eta olishi mumkin bo'ladi. Yozuv jarayonida esa o'quvchilar ruchkani to'g'ri ushlashni, daftarni to'g'ri qo'yishni,
Yoruqcha degan tomonga qiya qilib qo'yishni, xatni yozishda yozuv chiziqlari, ya'ni o'quvchiga biz darsni boshida tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Qaysi chiziq asosiy chiziq, qaysi chiziq unga yordamchi chiziq ekanligini dars boshidan tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni harfni harfga qanday ulashi, qatorga sig'ishmagan harfni u oldindan chamalay bilishi kerak bo'ladi. Chamalay bilib, keyingi qatorga ko'chirishi kabi ma'lumotlarni bergan bo'lishimiz kerak bo'ladi. Yozuv jarayonida o'quvchi ruchkani qog'oz ustida sekin, ishonchsizlik bilan qimirlatadi. Bir harfni yozib to'xtaydi va namuna bilan solishtirib ko'radi. Ba'zan chiziqdan chiqib ketadi, noto'g'ri yozib qo'ygan joyini bo'yab tuzatadi. Shu o'rinda bizni maktab o'qituvchilarimiz juda chiroyli metodlardan foydalanadi. Ya'ni savod o'rgatishgacha bo'lgan davrga o'quvchiga biz oddiy oppoq listga o'zimiz asosiy va yordamchi chiziqlarni chizib yozdirishimiz kerak. To'g'ri o'quvchi harfchamizni o'ni yozayotganda uni bosh qismi, oyoq qismi deb tushuntirganimizda o'quvchi to o'ylash kerak. Ha, bosh qismi deganda yuqoriga chiziqqa chiqish kerak, oyog'i tegish kerak deganda o'ylaydi. Qachon oyog'iga degan vaqtda u chiziqdan tushib qolishi mumkin bo'ladi. Shu uchun uni oddiy listlarga yaxshi o'rgatib, keyin yozuv daftarlariga yozdirsa, maqsadga muvaffaq bo'ladi. Metodning an'anaviy tamoyillari quyidagilardan iborat. Savod o'rgatishda analitik sintetik tovush metodi shaxsni shakllantirish maqsadida ta'limiy va o'stiruvchi xarakterga ega bo'ladi. Ya'ni nutqiy mashqlar orqali aqliy o'sishni ta'minlaydi, o'qishni ongli bo'lishiga talab etadi. Analitik sintetik tovush metodi tashkiliy tomondan ikkiga bo'linadi. Bunda alifbegacha davr, ya'ni alifbe davrlariga bo'linib o'tadi. Analitik sintetik tovush metodida psixolingvistik nuqtai nazardan quyidagilarga e'tibor qaratib o'tirish kerak. Ya'ni savod o'rgatish bolalarni jonli nutqiga, ular egallagan nutq malakasiga asoslanadi. O'qish birligi sifatida bo'g'in olinadi. Bo'g'in ustida ishlashga katta ahamiyat beriladi savod o'rgatish davrida. Metodning shakllanish va tashkil topish jarayonida bo'lgan tamoyillar quyidagilar. Ta'lim jarayonini tashkil etish nuqtai nazaridan savod o'rgatish jarayonida o'quvchilarga differensial va individual yondashish kerak bo'ladi. Bunda biz differensial deganda bir vaqtni o'zida butun sinfdagi o'quvchilar bilan ishlaymiz, ya'ni o'quvchilarni 3 guruhga bo'lib ishlaymiz. Bunda o'quvchilarni bilimiga qarab 3ga bo'lamiz. Ya'ni birinchi guruhda eng yaxshi faol biladigan o'quvchilarimiz, ikkinchi guruhda o'rta biladigan o'quvchilarimiz, uchinchisida esa hali endi hijjalab o'qishni boshlaydigan o'quvchilarimiz. Bunda biz 3ta guruhga ham doim o'qituvchining stolida o'zini tayyorlab qo'ygan materiallari bo'lish kerak. Ya'ni birinchi guruhda alifbe darsligidan tashqari yana qo'shimcha topshiriqlar berib borish kerak bo'ladi. Ikkinchi guruhimizda esa doimgiday alifbe darsligini o'zi, shu kungi o'tadigan mavzumizga doir o'sha betdagi o, b, v harfini o'tadigan bo'lsa, o'sha betda berilgan matn, so'zlar bo'g'inlar bo'ladi. Uchinchi guruhimiz, ya'ni past o'zlashtiradigan guruhimizga esa o'sha alifbemizda berilgan bo'g'in va so'zlarni o'qitishni o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, ikkinchisi o'qitishning istiqbolli nuqtai nazaridan grammatika, so'z yasalishi, imlo, leksikologiyaga oid bilimlarni nazariyasiz, amaliy asosda muntazam berib borilishi. Ya'ni biz o'quvchilarga shu savod o'rgatish davrida ot haqida ma'lumot, sifat haqida ma'lumotlarni bosh elementlarini o'rgatib borishimiz kerak. Bu kim? Alifbe darsligimizda berilgan shifokor, tikuvchi, o'qituvchi. Shunda biz bu kim, bu nima degan so'roqlarni berib shu ot sifatga tayyorlab borishimiz kerak bo'ladi o'quvchilarimizni. Uchinchisi psixolingvistik nuqtai nazardan tovush va harfni o'qitishning qulay usulini izlash. Tovush va harflarning mosligini, osonligini, ta'limning tarbiyaviy va o'stiruvchi xarakterini hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Analitik sintetik tovush metodi savod o'rgatish davri 4 oy davom etadi. Bu 2ga bo'linadi. Demak, alif begacha tayyorgarlik davri bu 2 haftada, 4 soatda o'tiladi. Buni o'zi ham o'z navbatida 2ga bo'linib o'tiladi. Harf o'rganiladigan davr va harf o'rganilmaydigan davrlarga bo'linib o'tiladi. Ikkinchi katta davrimiz
bu alif b davri hisoblanadi. Bu ham o'z navbatida 2 ga bo'linib o'tadi. Yozuv daftari asosida yozuv darslari tashkil qilinadi. Alif b darsligimiz asosida esa o'qish darslari tashkil qilib boriladi. Bunda asosan biz yozuv darslarida birinchi sinflar uchun ajratilgan shu yozuv daftaridan foydalanib darslarni tashkil qilamiz. Alif b kitobida esa alif b gacha bo'lgan davrda esa biz alif b darsligimizda berilgan boshidagi 7-chi betgacha berilgan sahifalarni ko'zdan kechirib o'tamiz. Unda asosan o'quvchilarni partada o'tirish qoidalari, maktab bilan tanishtirish, o'quv qurollari bilan tanishtirish, o'quv qurollarini qanday toza ozoda tutilishi haqidagi bilimlarni ko'rib o'tamiz. Yana ularga tovush, harf haqida birinchi saboqlarni berib o'tamiz. Faqat tovush bilan harfning farqi, ishlatilishi, o'sha kitobimizda berib borilgan olo, sovun, bo'g'inga bo'lish shu elementlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, alifbegacha tayyorgarlik davrimiz ikki bosqichda tashkil qilinadi. Birinchi bosqichimizga harf o'rganilmaydigan davr, ikkinchisi esa uni tovush va harf o'rganiladigan davr bo'lib hisoblanadi. Biz bunda asosan o'quvchilarimizga harf va tovush haqidagi birinchi ma'lumotlarni beramiz. Ya'ni tovushlarimiz unli, undosh tovushlar haqida ularni farqli jihatlarini o'rgatib, to'g'ri alifbe darsligimizning 8-chi betigacha bo'lgan sahifalarni o'rganib chiqamiz. Demak, bugungi mavzumiz mana shulardan iborat. Darsimiz juda katta, savod o'rgatish jarayon keyingi darslarda savod o'rgatish jarayoniga alifbe darsligining ichiga kirib boramiz talabalar bilan. Buguncha darsimiz shu. E'tiboringiz uchun rahmat.